Lionel Messining faoliyati davomida urgan eng chiroyli goli qaysi? Leoning o'zi bu savollarga javob berdi. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosishni unutmang. Jahon futbolining ramziy qahramonlaridan biri, 8 karra oltin to'p sohibi Lionel Messi o'z faoliyati davomida minglab muxlislarini gollar bilan quvontirgan. Uning to'purarlik mahorati hech kimga sir emas, ammo argentinalik yulduzga shuncha gollar ichida qaysi biri eng unutilmas ekani haqida savol berilganida u aniq va ta'sirli javob berdi. Men karyeramda ko'plab gollar urganman. Ba'zilari chiroyli, ba'zilari ahamiyati jihatdan yuksak bo'lgan. Lekin Manchester Unitedga bosh bilan urgan golim men uchun alohida mavzu. Chempionlar Ligasi finalida bunday katta uchrashuvda bosh bilan gol urish bu juda katta hissiyotlar bag'ishlaydi. Xo'sh, sizningcha Lionel Messining faoliyati davomida urgan eng chiroyli goli qaysi? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring.